بسم الله الرحمن الرحيم ilm ahlini darajalarga ko'targan ularni anbiyolarning merosxo'ri qilib qo'ygan anbiyolarning meroslarini elga tarqatuvchi voris qilib qo'ygan Alloh subhanahu va taologa hamd va sanolar bo'lsin. Olimlar payg'ambarlarning merosxo'rlaridir deya marhamat qilgan Rasul akram sallallohu alayhi va sallamga durud va salovatlar bo'lsin. Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning meroslarini bizgacha yetib kelishida xizmat qilgan, jon fido qilgan sahobai kiromlar, tobeinlar va barcha ilm ahliga Alloh subhanahu va taoloning roziligi va rahmati bo'lsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Qadrli ustozlar, muhtaram domlalar, aziz tinglovchilar, Alloh subhanahu va taolo barchalaringizni qudumlaringizga hasanot bersin. Bugungi majlisimiz ustozimiz shayx hazratlarining yangi chop qilingan asarlari taqdimoti bo'ladi inshaalloh. Majlisimizni an'anamizga binoan Qur'oni Karim tilovati bilan boshlaymiz. Qur'oni Karim tilovatini Hasanxon Yahyo Abdulmajiddan tinglaymiz. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم واعلموا أن فيكم رسول الله واعلموا أن فيكم رسول الله لو يطيعكم في كثير من الأمر لعنتم ولكن الله حبب إليكم الإيمان وزينه في قلوبكم وكره إليكم الكفر والفسوق والعصيان أولئك هم الراشدون فضلا من الله ونعمة أولئك هم الراشدون فضلا من الله ونعمة والله عليم حكيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين واجعله لنا ولا علينا حجة يا رب العالمين
اللهم ارحم موتانا وبارك في احيانا وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين برحمته. Rahmat Alloh subhanahu va taolo o'zi qabul aylasin. Rasul akram Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallam o'zlarining hadislaridan birida bu ilmni, ya'ni payg'ambarlarning ilmini, bu ilmni har bir avloddan adolatlilari ko'tarib boradi. Undan tajovuzkorlarning o'zgartirishlarini, botilchilarning, ya'ni nohaq kishilarning iddaolarini, johillarning ta'birlarini aritadilar deya marhamat qilganlar. Ustozimiz Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf hazratlari mana shu hadisda zikr qilingan har bir avloddan yetishib chiqadigan adolat sohiblaridan biri bo'lib, so'nggi asrdagi avlodning ana shundoq ilm karvoni edilar. Alloh subhanahu va taolo u kishini o'z rahmatiga olgan bo'lsin. Buyuk vatandoshimiz Imom Zamaxshariyni bir ajoyib baytlari bor. Va hasbi tasonifi va hasbi ruwatuha banina bihim siqat ilayya matalibi. Ya'ni meni tasniflarim, yozgan kitoblarim va ularni rivoyat qilayotganlar meni farzandlarimdir. Mana shular bilan meni maqsadlarim hosil bo'ladi dedilar. Boshqa bir qasidalarida xuddi shu fikrni aytib turib, abna usidqin lahum nufusun usifna bil fadli wan nafasa. Bu meni ilmlarim, men qoldirgan fikrlar mening sodiq farzandlarimdir. Ular fazlu nafosat bilan sifatlangandirlar dedi. Haqiqatda har bir olimning yozgan asari uning ma'naviy farzandi hisoblanadi. Shayx hazratlarini ijodlariga Alloh taolo shunday baraka berganki, o'sha zurriyotlarga cheksiz baraka bergan va buni mevasini, hosilini siz bilan biz ko'rib turibmiz. Bu majlisimiz Shayx hazratlarining o'sha zurriyotlaridan biri, yangi dunyoga kelgan avlodlari, ma'naviy avlodlarining tavalludi munosabati bilan o'tkazilayotgan bir tadbirdir. Ma'lumingizki, Shayx hazratlari xalqimizga, elimizga ulkan ma'naviy meros qoldirish, ko'plab asarlar bitish bilan birga bu asarlarni elga taqdim qilish uchun, yetkazish uchun nashriyotga ham, ma'naviy ma'rifiy bir nashriyotga ham asos solganlar, ilmiy ma'rifiy nashriyotga, ya'ni Hilol nashr matbaasi. Bu nashriyot hozir ustozimizning farzandlari, chin o'g'lonlari, sodiq shogirdlari Ismoil Muhammad Yusuf janoblari tarafidan o'z faoliyatini davom ettiryapti. Alloh taolo bu nashriyotni xizmatlariga barakot bersin. Har bir ishida Alloh o'zi muvaffaqiyat ato qilsin. Bugungi majlis o'sha nashriyotning yangi taqdim qilgan mevasi Zikr ahlidan so'rang majmuasining 5-chi juzi va Ramazon suhbatlarining birining bir turkumi taqdimoti bo'ladi. Hozir ilk suhbat navbatini Toshkent shahar bosh imomi ustozimiz Anvar Qorakam janoblariga beramiz. Rahmat Qorakam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Assalatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muhtaram ustozlar, ulamolar, ahli ilmlar, o'tgan yili xuddi shu buguni 9 mart kuni mana shu yerda, xuddi shu yerda hazrat bilan yonlarida men qardamda siz yoningizda o'tirgan edim. Hikama atoyani nimasi bo'lganida taqdimot xuddi shu bugun shu soatda edi. Alloh rahmat qilsin. O'sha kuni biz 9-da, o'sha kuni biz ertasiga Sojon bilan Jizzaxga ketdik. O'sha ertasiga o'tdilar-a. Seshanba kuni edi. Bu endi hech bir esimizdan chiqmaydigan
katta musibat bo'ldi. Bu juda ham og'ir musibat. Lekin Hazrat juda saodatli ekanlar. Dunyoyi oxiratlari, martabalari, maqomlari Alloh taolo rahmatiga olgan bo'lsin. Qarang, mana 1 yil bo'lyapti, kitoblarini mana kitob olamida, boshqa kitob do'konlariga har hafta kiraman. Hozir deyarli qolmadi kitoblar. Shu men ruschasini ko'rdim, Tafsir Hilol, bitta o'sha kitob olamida. Keyin ba'zi bir hadis va hayotni bir ikkita tomlardan boshqa kitoblari, hatto men Baxtiyor oila kitobini chiqqanini eshitdim, keyin topa olmadim. Orasida topa olmadim. O'sha joyda kelganim. Bu juda ham katta saodat bu. Katta saodat. Bu ketma-ket. Endi hozir mana ahli ilmlar, ustozlar, ulug'lar o'tiribsizlar. 21-asr mana hozirgi paytda, ayniqsa hozirgi davrda musulmonlar uchun juda katta imtihon bo'ldi. Afsuski bizning dinimizning nomidan qilinayotgan ishlar musulmon odamni uxlatmayapti kechalari. Shunda holatda ahli ilmlarga, kitoblarga suv bilan havodek muhtojimiz. Juda ham ayniqsa fatvoga. To'g'ri fatvo berishlik bu juda muhim ekanda, juda ham muhim ekan. Afsuski hozir berilayotgan fatvolar o'sha internetda bo'ladi. Mana xodimlar siz ham gapiribsiz, shularni yaxshi bo'pti. Ana taqdimotda kitobni o'sha internetdagi taqdidlar bu yaxshi kitob bo'ldi bu ham. Afsuski ko'rinishda juda yaltiroq boshqa fatvolar bo'lsa ham, hammasini ichida xolismas. Hozir biz xolis fatvoga shu darajada muhtojimizki, xolismas. Buni yoshlar hali anglab yetmayapti. Men kecha oldim bu kitobni, Zikr ahlidan so'rangni. Kechasi bilan bugun o'qib chiqdim. Hammasini ham alhamdulillah o'qidik. Juda ham zarur va juda ham mana musulmonlarni hozirgi bizni O'zbekistonimiz uchun, musulmonlar uchun, ayniqsa yoshlar uchun. Yoshlar fiqh masalasida hali savodlari juda kam. Muxlis, ixlosi bor, lekin bu masalada hali kam savod. Shuni to'ldirishlikda Alloh muborak qilsin. Bu hazratni ruhlarini shod qiladigan, yana musulmonlarni munavvar qiladigan kitob bo'libdi. Alloh muborak qilsin. Alloh muborak qilsin. Hamma masalalar, aqoid masalasi, namoz ham bor bu yerda. Hamma masalalar haqida mana ayniqsa hatto o'sha ba'zi bir joylarni men aytib o'tmoqchi edim. Mana ruhiy tarbiyaga ham alohida yana nima berilibdi? Tip kitoblari, hamma kitoblaridan olingan bir muxtasar fatvolar bo'libdiki, bu narsa biz uchun juda zarurdir. Buni endi chiqqanligi muborak bo'lsin. Ayni paytda bizga yana mas'uliyat tushadi. Men imom domlalarga aytdim, buni targ'ibi juda muhim. Targ'ibi savob, chunki kitobni targ'ibidan savob ish yo'q hozir. Alhamdulillah, moddiy hayotimiz hozir O'zbekistonda juda yaxshi, alhamdulillah. To'g'rimi? Hozir butun dunyoda bunaqa barakotli joy kam, mana hamma narsa, oshlar u boshqa, alhamdulillah, uylar ham keragidan ortiq hatto. Hatto isrofga ham o'tib kelyapti. Ammo ma'naviy hayotda hali bo'shliqlar juda ko'p. Ayniqsa diniy sohada. Mana shu fatvo berayotganlar hali ham bo'lyapti. Mana shayx hazrat bu narsa juda joyida bo'lganligi domla. O'zi hamma kitoblar chiqdi, mana yana bitta javob bo'libdiki, hazrat o'tganlardan keyin yana ba'zi birlar qandaydir bir jonlanib qolishyapti. Shunaqami? Bir narsalarni aytib, hatto shu vodiyda ham eshityapman ba'zi bir chalamullalar bir narsalar deb o'zlaricha. Men bir narsaga hayron qolaman. Ba'zi birlarda insof yo'qda. Masalan, o'qigan bo'lsa 50 ta kitob o'qigan, 30 ta kitob o'qigan, 1000 ta kitob o'qib, 1000dan ortiq ulamolarni ko'rgan zotni sen nima haqing bor muhokama? Birinchidan eng yomoni sen o'qimagansan shu kitobni. Men aniq bilaman. Mana shu tanqid qilayotganlarni aniq bilaman, o'qimagan. O'qisa uyaladi bunaqa deyishga. Ana bularga ham javob bu yerda juda ham yaxshi bo'lgan. Mana shu meni qiynaydigan narsa, ba'zi birlar o'zini mullalikka nisbat beradigan, dinimizga juda katta zarar keltiradigan odamlar o'qimaydi o'zi.
Mani cumada ham aytdim-ku Muhammad ibn aka, sen oldin tafsiri hilolni o'qigin, ruhiy tarbiyani o'qigin, undan keyin bir og'iz sen o'qimagansan-ku, sen qanday nima deysan? Deyish uchun bu o'qishlikka targ'ib, o'qishga, mutolaaga keyin ko'p fatvolar xolis emas, nafsidan kelib chiqib beradi, yo o'zini bir narsasini yo'qotib qo'yishdan qo'rqib beradi, mana shunaqalarga hammasiga juda ham kerakli javob bo'pti. Men endi ochiq-ochiq aytayapman, hozir bu juda muhimda bu. Buni bilib qo'ysinlar va Allohdan so'raymizki, o'qisinlar avvalo. Allohning buyrug'iga amal qilaylik o'zimiz. Fasalu ahla zikri in kuntum la ta'lamun. Kim bu din ilmi? Hazrat aytibdilar, mana hali Fiqhul Akbarni boshida ham muqaddimasida ham qitasi ko'rgansizlar. Imom Azam shu tortishishdan juda ham qattiq bid'atning eng kattasi degan ekanlar. Shu tortishish mana Ihyoda ham shu ilmda bu tortish degan men bilaman, sen bilmaysan degani, bu hazratning bilimini kim biladi masalan? Xolis aytaylik, kim biladi masalan? Bilmaydi, bu aniq. Bilaman desa u noto'g'ri aytgan bo'ladi. Ha shuning uchun tortishish emas, balki o'rganish ekanligini bu din. Ha? O'rganish. Mashlabda bir bayt bor. Mullalar ilmiyga mag'rur, omillar isyonga g'arq deydi. O'zicha bir narsani bilib olib, bir-biri bilan talashib-uradi, omillar bu yerda qolib ketib, isyonga g'arq, uyib tushunmaydi. Biz ayniqsa mana bu oqimga kirib ketayotganlar bilan, hech narsani bilmaganlar bilan ishlashimiz hammaga o'zi yetarli, u boshqa o'shunaqa tortishayotganlarga ham aytmoqchimanda. Ish yetarli. Sen o'zingni hamma o'zini bir vazifasini bajarishlikka Alloh taolo qodir qilgancha ta. Shuning uchun bu narsalarga hammasiga javob bor ekan. Mana hali ochiq xatni qarang. Ochiq xat kitobida men yana kecha qayta o'qib chiqdim bizga kerak bo'lgani uchun. Nimani? Fatvo berish, ha? Fatvo berish umuman amru ma'ruf qilishga kim haqli? Keyin hazratni men juda ham qadrli, u kishi zargarda daqiq zot. Qarang, bu kishi o'zlari amal qilib, fiqhul voqi, istitoa degan nimalarni aytganlar, o'zlari juda amal qilganlarda. Chunki zamonni his qilmagan fatvo bermasin-da, rosa zo'r bo'lsa ham, rosa ilm madrasada, ammo hayotni bilmagan odam berma, adashtiradi odamlar. To'g'rimi? Mana shu noto'g'ri pala partish bu oyatni hammasini aytib beribdilar-ku, jihod to'g'risida qanday tushuniladi u? Hammasini berganlar. Bu yerda ham bor. Shuning uchun men yana qayta buni biz charchamaymiz. Mana Muhammad ibn akam guvohlar, men nima uchun aytayotganim yo'q. Alhamdulillah, men har kuni bitta oyat o'qiydi. Qori Sadrdan qori degan yaxshi qori bola bilasiz. Menga juda ma'quldi, o'zimizni qiroatda o'qiydi, yaxshi bola ekan shu. Bitta oyat o'qiydi. Shu imkoni boricha aytamanki, mana sizlarga mana bu mazmun. Lekin men uni chala-chulpa aytib berdim, bilmayman. Ammo borib tafsiri ilonni shu oyatni o'qib oling. Shu natija beryapti. Ertasiga kelib qoraka, mana bunda o'qib oldim, Oli Imrondan kecha o'qidim deb mana shunaqa qilyapti. Xuddi shunga o'xshagan mana bu kitoblarni ham Hayrullaga bitta narsa bor. Kecha menga bittasi nima qilib qoldi? Qoraka dedi, imomlarda ikki xil narsa bor dedi. Shuni dedi, hammanglar bir xil bo'linglar dedi. Ko'p imomlar dedi, hozir mana hammanglar 5 daqiqa, 10 daqiqa mana kecha internet haqidagi kitobni ham taqdim odamlarga aytyapmiz. Mana shu o'qinglar kitob. Bu natija beryapti. Lekin umuman kitob haqida gapirmaydiganlarimiz ham bo'lyapti-da. Mana bu kitob chiqdi. Mana ahli fasalu ahli nimani zikr ahlidan so'rang degan kitob chiqdi deb biz uni aytib, ozgina eng muhim hozir uchun dolzarb bo'lgan bitta fatvoni o'qib bersangiz, bu o'zi kam o'zi. U bu reklamaga muhtoj kitob emas bular o'zi. So'rab yotishibdi. Mana Baxtiyor oila kitobini biz ota-onalarga sovg'a qilmoqchi edik. Kechagi ota-onalar nimasida. Keyin topa olmadik keyin. Keyin nimani kitoblarini domlani Sayfiddin domlani kitoblarini olib nima qildik? Chunki 117 ta manbamizga topa olmadik biz. So'rab surishtirishdi Muhammad topsho. Vaholanki yaqinda chiquvdi. 5000 chiquvdimi shu? Shuning uchun bu kitoblarni o'rgatish keng, baribir kitobga targ'ib qo'yish kerak. Kitob o'qigan odam o'zi baland bo'ladi, keyin mayda-chuyda. Mana masalan
inson bo'lganimizdek oramizda har xil nimalar bo'laveradi. Masalan, inson, baribir insonni bo'ladi, mayda. Ammo bu islom deganda, musulmonchilik deganda, xalqni saviyasi, bu tinchlik deganda hamma bir bo'lish kerak. U shaxsiy nimalar umum pastda qolib ketish kerak. Ana shunga o'rgatadilar hazrat. O'rgatadilar. Men juda ham diqqat bilan o'qiyman. U kishida Alloh taolo bergan bir faqat ilm emas, faqat rivoyat emas u kishida. Juda ham bir sinchkovlik, daqiqlik bor-da. Tadabbur bilan o'qilsa, men tez o'qishga tarafdor emasman kitobni. Qayta-qayta o'qish kerak bitta nimani. Shunda singasiz-da mana. Men hozir ruhiy tarbiyani bir 4-chi marta o'qiyapman hozir. Ha? Bu qanchalar zarur suv bilan havodek zarur bu kitob. U masalan qol bo'lsa-yu hol bo'lmasa ham bekor. Mana ba'zi bir bolalar bor, ibodat qiladi, quppa quruqda. To'g'rimi? Hech narsa yo'q. Bittasi kelib uyda to'ydan oldin Ismoiljon remont qildi deb uyni. Al parda elish kerak ekan, mana kitobxonamga kirib parda elyatsa bitta bola bir 25 kami kirgan bola ekan. Ziyodinga yetarmish. Bu nima kitoblar, ha? Elovsuna, bunaqa, muhtasa boshqa. Nima kerak bor bu kitoblar? Imom Buxoriy bilan Qur'on bo'lsa bo'lmaydimi? Nima kerak bor? O'zi u o'qish menga o'qitiryapti deydi. Kitobni nomini ham o'qolmaydi. Shuni kim qilib bu unda emas bu ayb. Buni orqasida kimlardir bor. Mazhab bo'lmaydi. Mana baraka topsa shu yerdan chiqdi bu ham. Bu ham endi sal qiyinroq ekan, xalq buni sal nima qila olmaydi. Uni ixtiloflar haqida deb sodda qilib berdilar. Ramazon Butini kitoblari. Uni ahli ilm o'qib tushunadi uni. Ancha chuqur ketilgan ekanda. U narsalarni ham baribir o'qib imom domlalarimiz ham xayrlika. Hammamiz buni o'qib, bizni boshqa ishimiz bo'lmaslik kerak hozir. Mana shu domla ko'p aytadilar. Sizlar o'sha imomlar shuni targ'ib qilib. Shuning uchun men o'tdan betdan gapiryapman, lekin ichimda gaplarni gapiryapman, qora aka. Bu juda muhim. Biz yig'ilganimizda bu taqat haligi balandparvoz gaplarni gapirib, unga men hazratni bilardim-da, unaqa jab balandparvoz gaplarni yoqtirmasdilar. To'g'ri gapni aytardilar-da, shart aytardilar. Bittasi savol so'rabdi, birinchi tomida. Hazrat noto'g'ri narsaga ruxsat olmoqchi-da hazratda. Siz hazrat ulug'siz, undaysiz, mundaysiz, bir bet savol. Xullas shunaqa hazratni nima qilmoqchiki, shu maqtab shu nimasiga javob olmoqchi. Mayli deyishlarni xohlayapti-da. Shuni olib o'qinglar o'sha yerda. Rosa maqtab sizni ijodingizga unaqa bunaqa deb oxirida shunga mumkinmi desa, yo'q deb qo'yibdilar. Bo'ldi, boshqasi yo'q. Sen mani maqtagani, men haqiqatini aytaman deganlar. Tamom, mana qarang, qanday bu. Shuning uchun bu yerda Alloh rahmat qilsin, u kishini men bilardim. To'g'risini shartda aytardilar va juda ham ko'ngliga tegmaydigan qilib aytardilar, juda bilma bilan aytardilar. Shuning uchun men aytayapmanki, yana qayta biz nimamiz juda chuqur nima qilib, ba'zi bir yosh nimalarimizga ham mani ilm jihatdan emas, tajribani jihatdan aytmoqchiman ukalarimizga, ilm o'qib yurgan ukalarimizga. Bu yoqda har xil juda ham farqli narsalarni talashib vaqtimizni ketkizmasligimiz kerak. O'qiganimizcha mo, ammo biz xalq bilan ishlashimiz kerak. Mana shu jamiyat hozir musulmonlar uchun og'ir davr bo'lyapti. Fitnalardan saqlanish uchun, hani bo'layotgan ishlardan saqlanishimiz uchun biz hozir izhori fazil qilib faqat bir-birimiz bilan tortishib o'zimizni ilmimizni nima qilish emas, balki to'g'rimi? Balki mana shu qo'limizdan kelgancha, Alloh qodir qilgancha imtihon nima qilib hazratni yo'llarini men juda ham o'zi sog'inib yuruvdim. Qachon Ismoiljon chaqirarkin deb. Bu muborak bo'lsin. Alloh rahmat qilsin u kishini. Shuning uchun sizlarga xolis Alloh uchun aytdim. Biz bundan yana aytaman, charchamasdan bu kitoblarni bar davom qilib qancha chiqsa chiqsin mayli. Rahmat. Ha? Yana kecha xursand qildilar Muhammad Amin akam, ha? Yana bir qancha kitoblar inshaalloh ketma-ket hozir tafsiri hilol juda ham suv bilan havodek zarur. To'g'rimi? Ruhiy tarbiyani yana hozir qolmabdi. Nima qilish kerak? Kifoyalarni qilish kerak. Buni ham yana 5-tasini, hozir 5-inchisi chiqibdi. Yana bitta qilib turib 5-tasini chiqarish kerak. Mana hozir borib qarang,
nimada kitob olamida hozir qolmabdi kitob, bordingizmi kitob olamiga bordingizmi? Eng nima joylar, mana bu joyda ham qolmabdi, Ziyo nashriyotida ham qolmabdi. Xalq mani oldimga to'xtovsiz so'rab kelishadi. Kitob mana bugun ham Ezdiyorda aytdim, qarz kitobini va bozor kitobini o'qimasdan bozor qilmanglar dedim. Qilmanglar, gunohkor bo'lasizlar dedim. Chunki bizani oldimizda hozir ikkita masala kelyapti. Ikkalasini ham muolaja qilib berganlar hazrat. Baxtiyor oila va qarz kitobi. Xudoni bergan kuni keladigan odamlar nima keladi? Eri xotin muammosi. Baxtiyor oilani o'qimaganda. Ikkinchisi qarz. Oladi, bermaydi, bilmaydi. Musulmon namoz o'qiveradi, roza tutaveradi. Ja o'zini bir nima qiladi, lekin qarz eng katta taqvo. Imom Muhammad eng taqvoni kattasi bu kitob bayni yozdim-ku degan ekanlar. Shuning uchun bu narsalarni man endi ko'p gapirib yuborgan bo'lsam uzum qilaman. Men shu sizlarda mana ahli ilmlar, ulug'lar o'tiribsizlar. Bu faolligimizni inshaalloh agar shu narsa bo'lsa, hazrat kelganlardan keyin mana musulmonlar xususan men Toshkent shahriga guvohman, boshqa joylarda ham mana viloyatlarda alhamdulillah musulmonlar muhabbat va muhabbat bo'lmasa u o'qigan ilmimiz bekor. Muhabbat farz, men domlam aytadilar. Farz musulmonlarga. Ozgina mustahabni talashadi, muhabbat ketadi. Farz musulmonlarga. Muhabbat bo'lmasa nima bo'ladi u? Ha, o'shalar qarang, muhabbat bo'lmagan uchun bir-birini qirib yotibdi musulmonlar. Ha, bizga muhabbat zarur, samohat zarur. Ha, shuni hazrat roza aytib ketgan ekanlarda qayta-qayta o'qisangiz, tafsirda ham shu, ruhiy tarbiyada ham shu, silay rahimda ham shu, hammamiz. Endi u kishini ichlarida juda katta bir quyosh dard bo'lganda, uni tushunishni hali biz qosirmiz-ku, lekin harakat qilishimiz kerak. Katta zot bo'lganlarda dinni, vatanni, millatni, kerak bo'lsa o'zbek tilini, hatto kerak bo'lsa shu mumtoz adabiyotlarimiz ham oxirgi nimada qanday chiqdi go'zal. Mana shularni tashvishni qilgan ulug' zotlar Alloh rahmat qilsin. Ismoiljon Alloh muborak qilsin bu kitoblarni. Yana qayta-qayta tez-tez kelaylikda kitoblar chiqaversin. Chiqaversin. Alloh taolo muborak qilsin hazratni. Alloh rahmat qilsin. Alloh rahmat qilsin. Endi men hozir yana gapirsam yig'lab yuboraman. Alloh rahmat qilsin. Rahmat qoraqa, salomat bo'lsinlar. Alloh taolo doimo shunaqa eldarida yurishni, eldardini so'ylashni Alloh doim ilhom qilsin. Bu so'zlaringizni hammamizga Alloh em qilsin doim. Azizlar, bu yig'ilishimizni asosiy sabab bo'lgan Hilol nashriyotining yangi taqdim qilgan asarlari bo'lgan. Hozir bu ikkita asosan, birinchisi Ramazon to'plami, ikkinchisi zikr ahlidan so'rang. Birinchi Ramazon to'plami haqida Toshkent viloyati bosh imom xatibi Xayrulloh domlamizga so'z beramiz. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah va salatu va salam ala rasulillah amma ba'd. Assalomu alaykum hurmatli ustozlar, aziz qadrdonlar. Dinimiz fidoilari, yaratganga shukrki, tinchlik omonlikda, rizqi farovonlikda, shunday go'zal bir hamisha muattar bo'lib turadigan bir makonda sizlar bilan diydor ko'rishib turamiz. Buning boisi mana yuqorida ta'kidlanganidek, Alloh rahmat qilsin ustozimizni qoldirgan mevalari. U bir daraxtki, mana to'xtovsiz meva berib turgan. Shuning yana bir jihatdan, bir mevasidan, mana ikki mevasidan bahramand bo'lish baxtiga muyassar bo'lib turamiz. Qorakam chiroyli aytib berdilar, bu savol-javob kitobining nechog'lik zarur bo'lgani, nechog'lik bugungi hayotimizda muhim ekanligini. Endi shu o'rinda hazratning, Alloh rahmat qilsin, Ramazon suhbatlari alohida bir olam edi. Bu hammamiz yaxshi ma'lum. Odamlar u zot agar viloyatlarga chiqsalarda, shaharning qaysi masjidlarida, Ramazonning kunlarida qaysi masjidda bo'ladigan bo'lsalar, o'sha joydagi baraka, o'sha joydagi fayz, odamlar hamma ishini, hatto iftorliklarini yo'lda qilib bo'lsa ham, ana shu diydorga, ana shu suhbatga qanchalik tashna bo'lib borishlarini bu yerda o'tirgan hammamiz yaxshi bilamiz. Bu payt 2013-yillar men Angren shahrida xizmat qilardim bosh imom sifatida. Shu masjidimizga taklif qilish masalasida bir necha yillab 2010-11-yillarda bir marta Ramazonga taklif qilib olib borish baxtiga muyassar bo'lganmiz. Undan keyin navbat kelmadi deyarli. Necha marta har yili kelib, hazrat shu Ramazonda
bir qadam ranjida qilsalar, keyin u kishining vaqtlari va hokazolarni inobatga olib, o'sha xijolat qilmaslik ma'nosida biz ham odob saqlashga o'tardik. Lekin Ramazondagi suhbatlar yuqorida aytganimdek o'zga bir olam edi. Men hozir shuni tafsilotiga o'tishdan oldin shu bitta-ikkita narsa bir e'tiroflarim bor edi, shuni bir aytib qo'ysam, yaqinda ko'pchiligimizga yaxshi ma'lum, mashhur kitoblarga ko'p ta'liq, tahriz qiladigan arab olimlaridan ulug' zot Abdul Fattoh Abu Gudda rahmatullohi alayhi shu Samarqandga kelganlaridagi bir aytgan so'zlari. Men arabman. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam ham arab edilar. Qur'on ham arab tilida nozil bo'lgan. Ammo bir o'zbek o'g'loni Imom al-Buxoriy sharofati ila butun olam ahli islomning tub mazmun mohiyatini bildi deb e'tirof etgan edi. Bu bir bizni ajdodlarimizdagi bir ulug' zotning demak haqida aytilgan e'tirof. Nima demoqchiman? Bizning ajdodlarimiz shunaqa edilar. Dunyo ahliga islomning tub mazmun mohiyatini o'zlarini mana muhaddislar bo'lsa bu yo'nalishda, mufassirlar bo'lsa o'z yo'nalishida, faqihlar o'z yo'nalishida ajdodlarimiz ana shunday buyuk xizmatlarni qilib ketgan edilar. Ana endi Allohning irodasi o'rtada sinov imtihon, 70 yillik mustabid tuzum davrida biz ana shu buloqlardan, shu chashmalardan biroz uzoqlashdik, dinimizdan uzoqlashdik. 70 yil davomida bu mustabid tuzum shu narsani niyat qildiki, endi oxirgi xalqni dinsiz qoldirish va hokazo. Buni o'sha 70 yil davomida buzilgan narsani o'rniga keltirish, xalqning aqidasini joyiga keltirish, dinimizga sof e'tiqod qilish, bunga erishish uchun hali mana qorakam aytganlarida imom xatiblari oldida, ahli ilmni oldida juda katta xizmatlar turibdi. Juda buyuk xizmatlar, kechayu kunduz. Ana mustaqillikka erishilgandan keyin ana shu muammolarni muolaja qilish yo'lida mana shu hazratni qilgan xizmatlari nechog'lik tahsinga loyiqki, buni so'z bilan aytish, ifoda qilish juda ham qiyin. Dinni yetkazishda u kishini kitob yozganlari bir holat. Odamlari imkoni bo'la turib, dangasalik qilib kitob o'qimayotganini ham bilardilar u kishi. Gapirib berdilar kitobni ichidagini, disk qilib. Shu hech bo'lmasa mashinada, uyda, oila atrofida eshitdinglar, baraka topkurlar, kitob o'qimasalar eshitdinglar dedilar. Uni ham olib eshitishga imkoniyatimiz bo'lmadi ko'pchilikda vaqtida, to'g'risini aytish kerak, xalqimizda turli xil jarayonlar, bahonalar, sabablar joylarda bir yaxshini sharofatingizga taklif qilinib, ataylar borib, diniy masala, masoilni borib ham yetkazib keldilar. Borib chekka-chekka olislarga borib bo'lsa-da yetkazib keldilar. Mana yetkazishni, dinni yetkazishni hamma usulidan samarali, mazmunli foydalandilar. Bugun uzoqdan qolgan mana asarlar mana alhamdulillah bir yil bo'lsa-da qayta-qayta nashr etilishi, hali ko'p-ko'p yangiliklar nashr bo'lishi biz umidimiz bor inshaalloh. Arablardan bir mashhur shoir Muhammad Zofir degan bir shoir shunday bitta bayt aytgan ekanda. وَمَا مِنْ كَاتِبٍ إِلَّا سَيَفْنَا وَيَبْقَ الدَّهْرَ مَا كَتَبَتْ يَدَاهُ فَلَا تَكْتُبْ بِكَفِّكَ غَيْرَ شَيْءٍ يَسُرُّكَ فِي الْقِيَامَةِ أَنْ تَرَى. Har qanday kotib yozishga salohiyati bor bo'lgan inson zamon zayli bilan qisqa fursatda o'tib ketib qoladi. Har qanday kotib belgilangan soatini yashagach tezda o'tib ketib qoladi. Undan zamon osha zamon aro faqatgina ikkita qo'li yozgan narsalarigina boqiy qoladi. Nasihat qilyaptilarki, shunday ekan, har bir kotib, ey kotib, sen kafting bilan shunday narsalarni yozginki, o'sha ikkita kafting yozgan narsa bilan qiyomat kuni faqatgina xushnud bo'ladigan bo'lgan. To'r qator narsani men imomlarimizga doim ko'p aytaman. To'r qator narsani yozib tahrir qilib, uni bir joyga bitta maqola qilib uzatish o'zi bitta masalada. Endi bu qolgan yozilgan kitoblar juda katta buloq, juda katta quduq. Bundan foydalanish, buni yetkazish hammamizni, demak, ulkan bir vazifamiz. Endi Ramazondagi suhbatlar mana alhamdulillah bu yerda chiqarilibdi. Anbiyolar qissasi
bir oy Ramazon davomida Qur'oni Karimda zikri kelgan ulug' payg'ambarlarning qissalaridan, demak, xalqimizga juda katta ilm yetkazilgan. Bundan murod, bundan ko'zlangan maqsad juda katta xizmat bo'lgani shundaki, Qur'oni Karimda zikri kelgan payg'ambarlar barchalari bular birodar ekanligi. Ular bitta maqsad sari risolat bilan yuborilgani va payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam bevosita u zotlarning eng a'losi, suyuklisi, Allohga eng habibi va xatmi kunandasi ekanligini xalqimizga yetkazish. Qur'oni Karimdagi bir oyat, mana sura Baqaraning oxirgi oyatlaridan biri, astag'iz billah, la nufarriqu bayna ahadin mir rusuli. Allohning rusullarini birortasini farqlamaymiz, ajratmaymiz. Mana shu oyatni tushuntirib berdilar. Bir oy Ramazon davomida odamlar faqat roza tutib, avomni rozasini endi xoslarning rozasiga aylantirish ma'nosi bor edi bu yerda. Qaysiki har bitta payg'ambarni Alloh ne imtihon sinovlar bilan. Ana imtihon sinovlarda muvaffaqiyatli o'tgan payg'ambarlarning hayoti, har bittalarining hayotlarida o'tgan go'zal voqealar, shu bilan birga musibatlarga sabr, chidam, u din yetkazishdagi johil qavmlarning ko'rsatgan hunarlariga bardosh va shu bilan birga dinga go'zal xizmat. Mana buni yetkazishlik bilan xalqimizga juda katta o'rnak, juda katta bir maktabki payg'ambarlarning hayotidan voqealar gapirilishi bu xalqimizga juda ham katta ibrat maktabini o'tadi. Qolaversa bizni aqidadagi ba'zi bir hali oddiy suhbatlarda, yig'in marosimlarda payg'ambarimiz mana shunday degan ekanlar deb oddiy odam ham bir hadisni umumiy mazmunini, ma'nosini gapirib qolsa, xristianlarning payg'ambari shunaqa degan ekan, yo bo'lmasam bir yahudiylarning payg'ambari shunaqa ekan degan ekanlar degan gaplarni gapirishadi. O'sha ma'noda payg'ambarlarga bo'lgan e'tiqod, munosabat masalasida ham juda katta xalqimizga juda chiroyli bir suhbatlar bo'lgan. Biz endi uzoq yuluq kelib biror martasida ishtirok etgan bo'lsak, o'sha yillari juda ham katta manfaat, juda ham katta dinimizga bo'lgan xizmat ekanligi. Qolaversa buni mana bunday disklarda chiqishi bugun xalqimizga o'sha eslatma, o'sha kunlar va juda katta ilm, qaysiki quloq bilan bo'lsa-da eshitib, buni bir hayotimizga tatbiq qilish, mana u zotning didorlari ovozlariga ustozning yanada mana nasibador bo'lish baxti bor. Mana shu yo'lda bu Hilol nashr matbuotining mana xususan Ismoiljon qadrdonimizni mana shunchalik boshqarib, uni yo'lga qo'yib, ruxsatlar olinib, yugur-yugurlar bilan bu kitobni xalqimizga bugun tuhfa bo'lishi, bu diskni xalqimizga bir hadiya bo'lishi juda ham katta bir ma'naviy bir xizmat. Shuning uchun Alloh subhanahu va taolo hammamizga buni muborak qilsin, el yurtimizga manfaatli qilsin. Hazratni qoldirgan bu asarlari 5000, 10000 chiqishi bir piyola suvni cho'lga sochib yuborgan bilan barobar O'zbekiston uchun. Bir piyola suvni shunday cho'lga sochib yuborsa, u bir necha soniyada yoq singib ketadi. Xuddi shunday 5000, 10000 emas, 100000 bo'lganda ham singib ketadigan bir holat. Ajdodlarga munosib yo'ldan borib, Rasul akram alayhisalomga munosib voris bo'lib, umrlari davomida vujudiyu mazmunli hayotlarini dinga, Allohning dinini boqiy qilish, qoyim qilish yo'lida qilgan xizmatlari ikki dunyo saodatiga musharraf qilsin. Ilohim yotgan joylari, mana bugungacha qabrlari muattar ziyoratchilardan keti uzilgan emas. Biror daqiqa borsak, biror soatda uzilgan holatini kam ko'ramiz, ko'rayotganimiz ham yo'q. Doim ziyoratchilar bilan gavjum. Shunchalik xalqimizni qalbidan muhabbat egallagan ekanlarki, Alloh subhanahu va taolo qabrlari nurga to'lishiga bois qilsin. Xudo xolasa 2014-15 o'sha yillardagi, 14-chi yillardagi va joylardagi mana xotira xudo xolasa yakuniga yetyapti. Buni ham bir xayrli nihoyasiga yetib xalqimizga juda katta tuhfa bo'lishini Alloh nasib qilsin. Hammamizga muborak bo'lsin. Alloh kuch-quvvat bersin. Ayniqsa nashriyotdagi xizmat qilayotganlarga mana shunday ustozdan qolgan go'zal bu ma'naviy merosini yetkazishda olib borayotgan xizmatlarida Allohning o'zi madadkor bo'lsin. Rahmat, salomat bo'lsin. Rahmat qoraka, salomat bo'lsinlar. Alloh subhanahu va taolo suhbatlarini hammalarimiz uchun manfaatli qilsin. Bu
Ramazon suhbati bu DVD diski o'zlari aytganlaridek xalqimizga taralib hazratni suhbatlari yana bir davom oramizda bo'lib tursin inshaalloh. Bu nashriyotning keyingi taqdim qilgan siz bilan bizga mujdasi Zikr ahlidan so'rang asarining 5-chi jildi hisoblanadi. Qorakam ustozlarimiz zikr qilganlaridek bu kitob bu nashr haqida mufassal tafsilotni Muhammad Ali Muhammad Yusufdan eshitamiz. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man iqtafa atharuhum ila yawmiddin wa ba'd. Agar bilmasangiz zikr ahlidan so'rang deb buyurgan Alloh subhanahu va taologa hamd sanolar bo'lsin. Bilimsizlikning shifosi savoldir deb marhamat qilgan Rasuli akram sallallohu alayhi va sallamga bitmas tuganmas salovatu salomlar bo'lsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Muhtaram ustozlar, aziz mehmonlar, taqdimotimizga xush kelibsiz. Bugun yetuk alloma Sheyx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf rahimahulloh bizlarga qoldirib ketgan ilmiy merosni xalqimizga taqdim qilish maqsadida yana bir xayrli tadbirga to'planib turibmiz. Ma'lumki, Sheyx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf hazratlari butun umrlarini xalqimizga ilm ma'rifat tarqatishga bag'ishladilar. Ona tilimizda yuzlab kitoblar, minglab maqolalar yozdilar. Ustozimiz zamon bilan hamnafas ravishda davr talabiga hozir javoblik bilan internet tarmog'ida ham ziyo ma'rifat tarqatish maqsadida Islom uz web sahifasini tashkil qilib, keng ko'lamli faoliyat olib bordilar. Ayniqsa portalning savollar.islom.uz savol-javob xizmati tufayli minglab odamlarning dinimiz ahkomlari borasidagi ilmi, saviyasi, dunyo qarashi shakllandi. Turli xil muammolari hal bo'ldi. Ayniqsa jamiyatdagi turli illatlar muolaja qilib borildi. Hilol nashr nashriyoti ustozimiz Sheyx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf rahimahullohning qalamiga mansub Zikr ahlidan so'rang kitobini dastlabki 4 jildini siz azizlarga taqdim qilgan edi. Bugun esa ushbu Zikr ahlidan so'rang kitobini 5-chi jildini siz muhtaramlarga taqdim qilamiz. Zikr ahlidan so'rang kitobining dastlabki 4 jildini taqdimotida aytib o'tganimizdek, Sheyx hazratlari maktub, internet, bevosita muloqot orqali berilgan savollarga bergan javoblarini, ayniqsa fiqhiy masalalar bo'yicha bergan fatvolarini juda ko'plab kitobxonlarimizning talab va istaklarini inobatga olgan holda ushbu savol-javoblarni to'plab risola shaklida ham xalqqa yetkazib borishga qaror qildilar. 2005-yilning fevral oyida Zikr ahlidan so'rang deb nomlangan oynomaning ilk soni nashr qilindi. Qisqa muddat ichida oynomaning 120 ta soni kitobxonlar qo'liga yetib bordi. 2011-yili ushbu savol-javoblarni kattaroq kitob qilib chiqarishni so'ragan kitobxonlarning talab xohishlariga binoan ustozimiz Sheyx hazratlarining ko'rsatmalariga asosan mazkur oynomani kitob shaklida to'plam sifatida qayta nashr etishga kirishdik. Ushbu Zikr ahlidan so'rang kitobining 5-chi jildida ham oldingi jildlari kabi Qur'on va sunnat va unda Qur'oni Karimga tegishli, sunnatga tegishli barcha savollar, oyatlarni tafsiri bo'lsin, hadisni sharhi bo'lsin yoki ulumul Qur'onga tegishli turli savollar, qiroatlarga tegishli, mustalahal hadisga tegishli savollar bo'lsin, hammasi shu bo'limda yoritilgan, savollarga javob berilgan. Undan keyin aqoid bobi keladi. Aqoid bobida ham shu aqidaga tegishli barcha savollarga javob berilgan. Ibodatlar bobi keladi. Ibodatlarda birinchi bo'lib tahorat, namoz, zakot, roza, haj
va boshqa ibodatlarga tegishli savollar berilgan. Bu yerda ham batafsil javoblar bor. Hammasiga keyin muomalat, oldi-sotdi, muzoraba, ijara, qarz oldi berdisi bo'lsin, hammasi shu bo'limda yoritilgan. Undan keyin oila va turmush. Bu yerda o'sha oilani boshlanishidan sovchilik bo'lsin, undan keyin nikoh bo'lsin, taloq bo'lsin, farzand tarbiyasi, uni farzandiga nafaqa, hammasi er-xotinni bir-biriga bo'lgan haq-huquqlari masalasidagi savollarga javoblar berilgan. Undan keyin tahqiq va ruxsatlar, tib, axloq va odob, ruhiy tarbiya, sirat va tarix, adabiyot kabi bo'limlarga taqsimlanib, oyat hadislarning arabiy matnlari ilova qilinib, 40 dan ortiq boblar keltirilgan. Bugun zikr ahlidan so'rang deb nomlangan turkumning 5-jildi xalqimizga taqdim qilinmoqda. Bu jildda kitobcha shaklidagi oynomaning 61-sonidan 75-sonigacha kiritilgan bo'lib, ayni paytda keyingi jildlari ham nashrga tayinlanmoqda. Inshaalloh ushbu turkumning keyingi jildlari ham muntazam ravishda chop qilinib, siz azizlarga taqdim qilib boriladi. Islomus portalining savol-javob xizmati ham hozirda yurib turibdi. Har kungi savollarga javoblar berib turilibdi. Alloh subhanahu va taolodan ustozimiz shayx hazratlarining dinimiz yo'lida qilgan barcha sa'y harakatlari uchun ajrlarini ko'paytirib, oxiratdagi maqomlarini oliy qilishini so'raymiz. Barchamiz islom dinida sobit qadam qilib, turli ixtilof va fitnalardan o'z panohida asrasin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Domla, Alloh subhanahu va taolo qilayotgan barcha xizmatlaringizda o'zi madadkor bo'lsin. Hazratimizning haqiqiy davomchilari bo'lib qolishga Alloh muvaffaq qilsin doim. Azizlar, qaraqa o'zlarini ijozatlari bilan majlisimizda mehmonlarimizdan hurmatli mehmonimiz Nuriymon hoja akamga suhbat qilib berishlari, dil so'zlarini izhor qilishlariga so'z bermoqchimiz. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أولاً بار من شندي بر معنويات زيا ترقاتشك سبب چه بوليات كان شندي بر چرايلي بر تدبرگه تكلف يتلگانم اچون بقايات خرسن من Allohga beadad hamd sanolar aytaman. Va shu bilan birgalikda ustozimiz Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf hazratlarining mana shunday bizlarga qoldirib ketgan ulkan ilmiy meros. Nafaqat bizga, butun dunyoga desam xato bo'lmaydi. Mana shu merosdan zavqlanib hozirgi kunda yanada ilmimizni charxlayotganimizdan bag'oyat xursandman. Va shu bilan birgalikda Alloh subhanahu va taolodan tinmay kechasi-yu kunduzi so'raymanki, Alloh taolo mana shu bizga bir necha umr ketar edi agarda biz mana shunday kitoblarni yozganimizda. Bir necha umr yetmas edi bizga mana shu kitoblarni qilishimizga. Lekin qisqa bir davr ichida mazmunli va shu bilan birgalikda Alloh taoloning ilmini butun dunyoga tarqatish va juda katta sharaf bularga shunday bir yuksak bir martaba Alloh taolo tomonidan berilgan ekanki biz shayx hazratlaridan ilm olganimizga bag'oyat xursandmiz va tinmay hamdisono aytamiz. Shu kishi bilan hamnafas bo'lganimiz uchun tarixda qolayotganimiz uchun. Chunki hozir mana Anvar Qorakani gaplaridan ta'sirlanib shu narsani aytamanki, biz ilk mustaqil bo'lgan paytimizda ayni ustozimiz Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf rahmatullohi alayhini tashabbuslari bilan Misr Arab Respublikasiga o'qishga yuborilgan edik. O'sha yuborilgan paytimizda Al-Azhar universitetida bizni juda ham bir katta bir tantana bilan kutib olishdi. Imom Buxoriyning yurtidan,
kelgan talabalar deb bizga juda ham katta bir ehtirom bo'ldi. Va undan tashqari butun ulamolar o'sha yerda, Azhar ulamolari borgan paytimizda bizni ko'rish uchun shoshilishib, kelishib shu hech esimdan chiqmaydi bir gapni aytishdi. Butun dunyoga islomni asl mazmun mohiyatini, islomni sarchashmasini tarqatgan ulamolarni yurtidan kelibsizlar. Biza sizlarga hozir muhtojmiz. Ulamolarga muhtojmiz. Chunki butun arab mamlakatlariga, qo'yingki butun dunyoga islomni ziyosini tarqatib bergan, islomni asl maqsadi nimadan iborat ekanligini tushuntirib bergan ulamolar ayni mana shu Movarounnahr diyoridan, ayni sizlar kelgan ana shunday bir yurtdan chiqishgan. Shuning uchun biz umid qilamiz va hozir mana qarang deyapti. Domlalarimiz aytayapti-da o'sha paytda. Sizga biz arab ulamolarini emas, ajam bo'lgan, ya'ni sizlarni yurtinglardan yetib chiqqan olimlarni kitoblarini arab tilida dars qilib o'tyapmiz, darslik qilib o'tyapmiz. Shuning uchun hozirgi kunda bir narsaga, bir xulosaga, bir to'xtamga keldimki, hozir mana Anvar qori aka siz aytib o'tdingiz yuqorida, bu nafaqat bizning yurtimiz, balki arab mamlakatlari ham mana shu kitoblarga muhtoj. Bu kitoblarni biz shogird sifatida arab tiliga tarjima qilib tarqatishimiz kerak. Arablarga bu narsa kerak. Nimaga degan paytda mana hozir qarang. Arab mamlakatlarida bironta bir televideniyani misol ko'radigan bo'lsangiz, ozondan keyin qo'yiladigan hadis albatta Ravohul Buxoriy bo'lib keladi. Nima uchun? Chunki Buxoriy hazratlariga bo'lgan hurmat e'tibor shunda ekan, bizni ana shu hazratimiz, ustozimizda ham ayni ana shu Buxoriy hazratlarini bir islari kelib turadi. Hazratlarni ana shunday bir qilgan ishlariga monand ishni yaratib ketganlar. Shuning uchun men aytamanki, buni hech qanaqa ikkilanmasdan aytamanki, bu kitoblarda hozir nafaqat bizni diyorlarimiz, balki butun islom diyorlari, ayni mana shu Iroqda, Shomda bo'layotgan voqea hodisalarni guvohil bo'lib turibmiz hozirgi kunda, ular ham muhtoj bunga. Va to'g'ri ta'kidlab aytdingiz, hozirgi kunda mana shu ba'zi bir odamlar, ya'ni ba'zi bir qo'shtirnoq ichidagi o'zlariga ilmni da'vo qilayotganlar tomonidan mana shu nafaqat hazratimiz, balki mana shu olim ulamolarimiz, qo'yingki mana shu ilm uchun, islomni rivoji uchun hissa qo'shib ketib, kechasi-yu kunduzi ko'z nurini sarf etib, butun vujudi bilan mana shu xalqqa, islomga, diniga, vataniga xizmat qilish yo'lida juda ham katta bir mashaqqatlar kechiladi. Bu oson bo'lmaydi, lekin bozorda o'tirib odamlar bilan g'ibat va boshqalar bilan o'tirgan odamlar o'tirib, eng achinarlisi mana shu kitoblar haqida o'zlarini fikrlarini bildirishi, bu musibat. Shunday qabul qilishimiz kerak. Hazratimiz bilan qachonki o'tirgan bo'lsak, doim aytardilar, bir gaplari juda ham quloqimga chalinib turardi, savodxonlikni oshirishimiz kerak. Chunki mana shu hozirgi kunda ana jihodu boshqayu shunga o'xshagan, demak, har xil mana shunday bir yo'nalishlarga o'zlariga olishib, islomni boshqacha bir ma'noda ko'rsatishga harakat qilinishi, bu narsalarning natijasi nimada? Hammasi tagida nima yotibdi? O'sha ilmsizlik yotibdi. Ilmni bilmaganligi, islomni bilmaganligi uchun shunday yotibdi. Hozir hatto mana Moskvada o'tgan haftada sizlar eshitdinglarmi yo'qmi? Juda ham ta'sirlanib ketdim eshitib. Bir ayol enaga ekan Moskvada. Endi enaga-ku o'zbekistonlik deyapti-da, qarang. Eng ta'sirli joyi. O'zbekistonlik bir enaga ekan, o'zini qarab turgan bolasini kallasini olib metroga kiribdi. Va metroga kirganda bilasizlarmi nima? Eng dahshati Allohu akbar degan. Qo'lida o'sha nimani ko'tarib, bolani boshini ko'tarib Allohu akbar degan. Keyin uni ushashib, olib kelib, o'ziga sal kelgandan keyin nima uchun qilding? Sen dinga aloqang bormidi deb so'rasa, dinga hech qanday aloqam yo'q. Meni yaxshi ko'rgan yigitim tashab ketdi. Lekin qarasam hamma joyda hozir moda bo'lyapti Allohu akbar deb aytish. Shuning uchun moda bo'lgani uchun Allohu akbar deb aytib, mana shu ishni qildim deyapti. Eng achinarli tarafi shundan iboratki,
Hozir xuddi shunday bo'lyapti. Islom nomidan gapirayotganlar o'ylamasdan turib, netmasdan, buni oxiri qanaqa bo'ladi? Hali qiyomatda kim qanday javob beradi bu gaplar uchun? Shuning uchun mana bu zikr ahlidan so'rang kitobida ayni mana shunday bir o'zlaricha fatvo berishdan ko'ra bu zikr ahlidan so'rang, bu Qur'oni Karimdan olib gapirilyapti. Allohning kalomi bu. Buni o'ynashmasligimiz kerak. O'tirib olib turib, har bitta hozir mana Xayrulloh qori aka to'g'ri aytdilar. Bitta maqola yozishga, misol uchun, men o'zim ham misol uncha-muncha ilmga ega bo'lsam ham deyman, shuni o'ylashim kerak. Qanchalik darajada bir maqola yozishlik, u maqoladagi Islom nomidan gapirilayotgani, islomni sarchashmalarini qandaydir bir noto'g'ri talqini ketib qolmasmikin? Ertaga men qiyomatda mana shu narsalarga javob berib qolmasmikinman deb yondashib qanday yoziladi? Bu ham shunday mas'uliyat. Hazratni ana shu qilib bergan ishlarida juda katta nima borligi, bizga o'rnak bor. Biz har birimiz avvalambor haqiqatdan men o'zim ham to'ppa-to'g'risini aytaman. Ko'p narsalarda ikkilanib qoladigan bo'lsam, ayni mana shu kitoblarga murojaat qilaman. Ikkilanish hissiyoti menda yo'qoladi. Bir fiqhiy masalada bo'lsin, boshqa aqoid masalasida bo'lsin, albatta murojaat qiladigan asosiy kitoblarim Hazratni kitoblariga murojaat qilib, keyin aytaman. Chunki mendan ham so'rashadi. So'rashgan paytda, musnadi degan paytda aytaman keyin. Bemalol aytaman. Va yana bitta narsani shu kezi kelganda aytib o'tish kerak. Hazratimiz mana shunday bir ilmga juda katta targ'ib qilishliklari bilan birgalikda ana ahli ilmga ham, ahli ilmga ham juda katta e'tibor qaratardilar. Men 2009-yilni eslab o'tmoqchiman, qora aka. Juda ham bir mudhish voqealar bo'lgan yil o'sha 2009-yili esingizda bo'lsa. Mana birodarimiz Abrori ana shu ekstremistlar tomonidan o'ldirilib ketilishi bizni dinimizga qarshi ko'tarilgan bir katta bir nima bo'ldi, isyon bo'ldi-da bu. Undan tashqari Anvar qora akamga bo'lgan mana shunday suiqasd. O'sha suiqasddan keyin ayniqsa mana shu xonadonlariga kelib Anvar qora akamni pichoqlab ketishganlaridan keyin men o'zim mas'ul shaxs sifatida Anvar qora akamni ana shu jonlantirish xonasida tepalarida turganman. Tepalarida turgan paytimda o'sha yerda bosh shifokor bilan turuvdik. Qora aka, hozir mana vaqti keldi aytaman. Aytdilarki, juda ham og'ir dedilar. O'tgan kuni dedilar, keldi bir yosh yigit dedilar. Jigariga azgina tiq tegan ekan, qutqarib qola olmadik. Ahvollari juda ham og'ir deb gapirdi. Va shunday bir noumidsizlik bilan gapirdi-da, menga juda ham og'ir bo'ldi shu gapni eshitish. Shunda bitta narsani aytib o'tishim kerak. Pastga tushsam, eshigini tegida birinchi bo'lib Hazratimiz ustozimiz turgan ekanlar. Shunda ustozimiz menga shunday ko'z bilan qaradilar. O'sha ko'zda men o'qidim-da, nima bo'layapti o'zi degan ma'noni o'qidim ko'zlaridan, shu ma'noni o'qidim. Hazrat dedim, Anvar qora akam hozirgi paytda juda duoga muhtojlar dedim. Duoni qilaylik degan paytimizda ana shu sizni yo'qlab kelgan bir necha yuz odam turuvdi shifoxonani tagida. Bir necha yuz odam turuvdi. Men shunday taklif berdimki, hammani o'tkazaylikda Hazratga kursi olib chiqib beringlar dedim. Tashqarida turib qoptilar. Juda ham ustozimiz noqulay, hech kimni kirgizmayotdi-da. Ahvol shunchalik nima bo'lib turgan paytda Hazratimiz o'sha yerda bir yarim soatga yaqin duo qildilar. Ko'zlaridan shunday yosh to'kildi. Yosh to'kilganda ham bilasizmi, shunday yoshlarni gapirayotgan paytda ahli ilmga bo'lgan muhabbatlari, o'sha ilm sohibiga bo'lgan muhabbat, ayniqsa Qorakam tomonidan qilinayotgan ishlarga bo'lgan muhabbat shu shunday sezilib turib duolarda shunday duo qildilar. U yerda yig'lamagan odam o'zi bo'lmadi. Bosh shifokor ham o'sha yerda o'tirib birinchi sal nimaroq qilib o'tiruvdi, keyin juda ham ta'sirlanib, unga ham, u kishiga ham shunaqa bir ta'sir etdi duo. Men aytmoqchi bo'lgan narsam, bilasizlarmi, o'sha bosh shifokor o'zi bo'ldi, umidimiz yo'qroq degan payt bo'lib turgan paytda
Hazrat qarang duolarini kuchini shunday shu yig'lab chiqdim tepaga. Anvar qori akamni yuzlariga qarab turibman. Ilohim qani edi ko'zlarini shunday ochsalar-u deb turibman. Bir 10 daqiqa tikilib turganimdan keyin 10 daqiqa esimda bor. Shunday ko'zlarini ochdilar-da, "Ey Nuriymon, sizmisiz?" dedilar. Nuriymon sizmisiz dedilar-da. Ishonasizmi? U qayg'u, u g'am ko'z yoshlari xursandchilik ko'z yoshiga aylanib ketdi. Keyin pastga tushib, o'sha xursandchilik bilan pastga tushib, Hazratga ko'zlarini ochdilar degan paytimda Hazratimiz yana ko'z yosh oldilar ko'zlariga. O'shaning uchun men aytamanki, biz har birimiz shunday bir yondashishimiz kerak. Hozirgi toppa-to'g'ri aytdingiz, qoraka. Bu bo'layotgan ishlarga biz ham mas'ulmiz. Nimaga degan paytda ahl ilm shu har qanday toifalar va hokazo chiqib ketishida sababchi bo'ladi. Qaysi ma'nodaki to'g'ri yo'lni shu ko'rsatib, mana Hazratimiz to'g'ri yo'lni ko'rsatib berganlaridan keyin, ana shu din nasihatdur kitoblaridan keyin, vasatiya kitoblaridan keyin ancha-muncha odam haligi Allohu akbar, unday qo'ramiz, davlat qo'ramiz deganlar ham ko'zini ochib boshqa qilib, yoki mana hozir tilga oldingiz ochiq xat. Ochiq xatda misol uchun mana ba'zi joylar bor, lekin men bitta ta'sirli joyini aytib o'taman. Mana bilamiz, hammamizga ma'lum. Ahmadjon Qodirov Rossiya Federatsiyasi qahramoni unvoniga sharafga, mana shunday sharafga ega bo'lgan inson bizni O'zbekistonimizda birinchi mir arab madrasasida, keyin mana biz o'qigan Islom oliy mahadida o'qiganlar Hazratni shogirdlari hisoblanadilar. Ilk ana shu 94-chi yillarda Ramazon Qodirov ham ana shu Shamil Basayevlar bilan birga ekstremistlar tarafida turib Rossiya Federatsiyasiga qarshi kurash olib borishgan. Buni tan olib gapirishimiz kerak. Nimaga? Chunki boshqacha bir shakl bo'lgan. U yerda endi boshqa narsalarni va'da qilingandi. Shunda Hazratimizni tashriflari ikki marotaba tashrif qilganlar Checheniston Respublikasiga va Ahmadjon Qodirovga tushuntirganlar. Bu Islom mana bunday. Mana bu shariatda bunday bo'lish kerak. Bu boshqa narsalarga berilmanglar sizlar. Bu fitna bu. Bu fitnani orqasidan juda ham katta bir talofat ketyapti. Ko'ryapsizlar-ku qanchalik talofat bo'ldi. Gullab yashnab turgan Checheniston nimaga aylandi? Xarobaga aylandi deganlaridan keyin ustozimizni gaplarini quloqimizga olishimiz kerak deb ana shu Ahmadjon Qodirov to'g'ri yo'lga o'tib, Rossiya Federatsiyasi tarafidan nima bo'ladigan bo'lsa, ana shu ayni bu tarafga o'tib, ekstremizmga qarshi, ya'ni terrorizmga qarshi kurash olib borganliklari natijasida mana hozir Chechenistonni qaranglar, gullab yashnagan. Qanday ahvol edi? Biz o'ylagan edikki, 50 yilda ham Checheniston o'ziga tikla olmasa kerak o'zini degan edik. Lekin mana hozir ko'rib turibmiz, unday gaplarni o'zi ham gapirishimiz noto'g'ri hozirgi paytda. Mana Checheniston qanday rivojlangan bir mamlakatga aylanib ketdi. Xuddi shunday aytayapmanki, mana shu narsa kerakda hozir arab mamlakatlariga. Shuni biz mana shu kitoblar orqali Hazratni bizga berib ketgan ana shu ilm orqali mana shu narsalarni arablarga ham yetkazsak, shoyat ana shu vayrona bo'lib yotgan joylar ham Chechenistonga o'xshab gullab yashnab kelgusida musulmonlarning o'rtasida boya toppa-to'g'ri aytib o'tdingiz muhabbat. Ayni mana shu muhabbat bizda yetishmayapti. Men kecha janoza kitobiga ko'zim tushib bir narsalarga ahamiyat berib, yaxshilab bir yana bir ilm oladigan ma'noda turgan paytimda bir joyiga ko'zim tushib qoldi. Abu Dovud radhiyallohu anhudan demak rivoyat qilingan hadis bor ekan, o'sha yerda tarafkashlarga janoza o'qilmaydi, bog'iylarga janoza o'qilmaydi. Bog'iylarga. Qarang, janoza o'qilmaydi. Bu juda dahshatda, mana shu narsani biz tushuntirishimiz kerak. Bog'iylarga janoza o'qilmaydi. Tarafkashlarga tarafma taraf bo'lib urushayotgan paytida o'lsa debdilar. Janoza o'qilmaydi. Janoza o'qilmaydi. Hozir mana ko'ryapmiz, hatto o'zini o'ldirganga ham janoza o'qilyapti hozir. Murtadga janoza o'qilmaydi. O'zini dinidan
muosivo bo'lib murtadlik alomati bo'lsa unga janoza o'qilmaydi. Demak, Xudo saqlasin, ana shu murtad maqomida ketib qolishi xolidina fiha abada. Xudo saqlasin. Jahannamning eng pastki qatlamida umuman abadiy, abadiy chiqmasdan ana shunday joylarda bo'ladi degan gaplar bor-ku axir. Bu Alloh taolo aytayapti Qur'oni Karimda. Mana shu narsalarni bir eslatishimiz kerak-da, ko'zimizni ochib bir-birimizga bo'lgan, ayniqsa mana shu musulmonlar bir-biriga bo'lgan mehr-muhabbatini uyg'otish va shu bilan birgalikda dunyoda hozir juda katta fitna ketyapti. Sun'iy ravishda shiyalar bilan sunniylarni o'rtasida juda bir katta bir tafriqani olib chiqishib, musulmonlarni o'zini sopini o'zidan chiqarmoqchi. Shuning uchun bu narsalarda biz juda ahamiyat berishimiz kerak, ehtiyot bo'lishimiz kerak va mana shu yo'lda juda katta sa'y-harakatlar olib borilyapti. Mana Ismoilxon juda ham katta sa'y-harakat qilyaptilar. Alloh taolo u kishidan ham rozi bo'lsin. Va shu bilan birgalikda mana hazratimiz bizga juda ulkan, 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 buni ayta olmayman. Cheksiz ulkan, hali biz bir qirrasini ochdik-u ocha olmadik mana shu ilmni. Shuning uchun men aytmoqchimanki, Alloh taolo avvalambor mana shu kitoblarni bizga muborak qilsin. Va shu bilan birgalikda mana hazratimizni bizni oramizda yo'q bo'lganliklariga 1 yil 1 sana to'libdi. Bugun mana erta. Shuning uchun biz mana shu kunlarimizga shukrona aytib Alloh taolodan mana shunday hazrat bilan hamnafas bo'lib, ulardan ilm o'rganib va kelgusida mana shu bizga qoldirib ketilgan ilmiy merosni tarqatishimizda mana shu fuqarolarimizni islom dini savodxonligi ularda oshishi yo'lida juda ham katta sayr harakatlar qilishimiz kerak. Alloh taolodan barchamizga madad so'rab qolaman va so'zimni oxirida albatta ustozimiz shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf rahmatullohi alayhni haqlariga yanada duolarni ko'paytiraylik. Bu kunlarda juda ham mana shu narsalarni oramizda targ'ib aytaylik va shu bilan birgalikda duo qilishlik bilan birga eng avvalo so'raydigan narsamiz Alloh subhanahu va taolodan mana shu kishiga o'xshagan yana ulamolar bizni yurtimizdan chiqaversin. Biz islom ilmida ustun bo'lib kelganmiz. Bundan keyin ham na arab davlatlari bo'ladimi, boshqa islom mamlakatlari bo'ladimi, ana shu ustunlikni biz ushlab qolishimiz kerak va bardavom etishimiz kerak. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Mani ilhom qilib qo'ydi. Nima o'sha kasalxonadan kelganimdan keyin bu hozir menga ismimga so'rardingiz. Keldilar. Ikkita qo'lim bilas gips. Endi jonim mashtimga kelib qolgan. Shunda yotibman. Endi bugun o'tarmikinmi, ertaga o'tarkinman deb o'zim bilaman endi. Umuman ko'rdingiz, hech qanaqa suv ham o'tmaydi. Keldilar. Ha, qor damladi dedilar. Endi yiqilib nima qildim. Keyin nima dedim? Hazrat rozi bo'ling mandan dedim. Unaqa demang dedilar. Man dedilar sizga shunday aytdilar. Bir narsani o'rgataman, xudo xolasi yaxshi bo'lib ketasiz. Bir yilga ham yaxshi. Undan oldin doktor aytdiki, 3 yilda turasan undan dedi. Mana yonimda o'g'lim ham bor, shuni ziyodin ko'p. 3 yilda turasan undan dedi. Qo'ling ham 3 yilda ishlaydi dedi. Keyin minta istig'for ayting dedilar. Baribir yotibsiz dedilar. Kuchingiz yetgancha ayting, bo'lmasa minta ayting dedilar istig'for. Istig'for ayting dedilar, yaxshi bo'lib ketasiz dedilar. Keyin yelkamdan silab shunaqa qilib bunday qildilar. Keyin o'sha kuni kechqurun o'zlari bir dam ham sop qo'ydilar. O'sha kuni kechqurun ovqat yedim. Bo'lmasa bir kun oldin bir pultum suv ichib o'tmayotgandim. Mana buni nima qilish kerak-da? Bo'lgan voqea, bu dalil hujjat. Yana bitta narsa, buni ham nima qilish kerak. Aziz Xo'ja bor-ku, Buxorolik. Bu kishi ana kuni bir joyda o'tirib qoldi, aytyapti. Bilasizlar, mulla yigit kishi. Bir oyatni deydi. Ko'rishki bir tafsir, 20 ta tafsirni ko'rdim deydi. 20 ta tafsirni. Qadar kitoblari ko'p ekan, qaradim. Nimadan qaradim? Arabcha tafsirlarni hammasini ko'rdim deydi. To'liq ma'lumot olmoqchiman deydi. ko'rib rosa vaqtim ketdi. Keyin qani bir tafsiri hilolni ham bir ko'rib qo'yay desam dedim deydi. Yoshlar qadriga yetsin-da. Ba'zi birlar qandaydir o'zbekcha kitoblarga mensimasdan qaraydi. Johillik bu. Men shunday deb o'zi o'qib ko'rmaydi-da, o'zini nima qilib shu aytadiki,
siz bormidingiz qasam yo'q edinglar sizlar shu kuni suhbat bo'lgan. Ha qoraki siz bor edingiz ha. Aytadiki nima qarasam deydi tafsirlarda hammasi bor ekan ularni ko'rmasam ham bo'lar ekan deydi 20 ta tafsirni deydi. Ko'rmasam ham bo'lar ekan deydi. Keyin men o'zim yana hozir yana bitta gap esimga tushdi. O'zimiz ulamolarga hurmat. Hazratni endi nima ko'proq e'tibor qilgan bo'lsangiz Abu Lay Samarqandidan ko'p nima qilganlar. Endi ani kun bitta oyat kerak bo'lib qoldi. E'tibor qiling, bitta oyatni ko'rsak, Alloma Ibn Kasib bilan Abu Lay Samarqandida o'sha oyatning tafsiri bir xil ekan, bir olib qo'ychilar. Hozir oyat esimga kelmadi, bo'lsa aytardim. Bir xil. Tafsiri bir xil. Nima ma'no bergan? Biz Abu Lay Samar. Shuning uchun bu hozirgi yoshlarimizga qandaydir bir o'zimiz ulamolarga qandaydir bir ikkinchi darajaliroq endi arab bo'lmagandek bu johillik deb bilaman men shuni. U qaysi bo'lsa ham xususan hozir Buxoriyni aytdingiz-ku o'zimizni mana shu yerda nasafiylar boshqalar ular juda katta bo'lganligini ham mana shuni berib yuborish kerak hali hozir to'g'risini berasizlar-ku. Ba'zi bir yoshlarda kecha bittasi aytadiki menga Qora aka endi o'zbekcha kitobni aytaverasiz, tafsir kitob. Arabchani ham nima qiling? Hozir siz aytyapsizki, u hazratning kitoblarini, fatvolarini arabchaga tarjima qilsak, ular ham bir insofga kelib qolardi. Har xil yo'llarda chala-chulpa muborak bo'lsin, shuni aytmoqchi edim. Uzr nima qilganim uchun. Rahmat Qora aka. Domla o'zlariga ham rahmat. Alloh qabul qilsin. Hazrat haqlarida har qancha gapirsak, har qancha suhbatlashsak ham مهيار دايلة مين بر بيت لاربار مشهور أعيد ذكرى نعمان إن ذكره هو المسك ما كررته يتضوع نومان قايتب قايتب ذكر قلا ورغن ون ذكر مشك وخشيد كولغان انساره هيد أبر أولاد ديد حضرت نذكر لرحم إن شاء الله البتة شندق بو نعمان دان مراد نعمان بن صابت دبعت شده كبچلك ulamolarni zikrlari shundoq bo'ladi. Keyin yana bir asarda ham kelgan ekan. Inda zikri solihin tanazzalur rahma. Solihlar zikr qilinganda rahmat nozil bo'ladi. Alloh subhanahu va taolo yana shunaqangi zikr suhbatlarimizni bardavom qilsin. Qora aka, ijozatingiz bilan endi xatmi Qur'onlar bor ekan. 5 ta xatmi Qur'on bor ekan. 4-tasi xossatan Hazratni o'zlariga atab o'qilgan bittasi rahmatli odamlarimizning dadalari Habibulloh hoj domlaga Eshonboviga atab o'qilgan ekan. Shuni Hasanxon Yahyo xatmi saqal qilib bersalar, o'zlari duo qilib beradilar inshaalloh. A'udzu billahi minash shaytonir rojim. Bismillahir rohmanir rohim. Qul huvallohu ahad. Allohus samad. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس
من الجنة والناس الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه، هدى للمتقين، الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون، والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون، أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. پروردگار حاضر هممزی کورب تربسن بنگ شک شبه یوب دعالارمزی قبول قلمان دب ازین وعده قیانسن. پروردگار یالن سوریمز اهل علملار استازلار اهل علملار سنگ یقم مقرب بندلار این اترشبت شلارن دعالارن شرافت دن هممزی دعالارمزی قبول ایلگن o'qilgan hatmi Qur'onlardan, bu suhbatlarimizdan hosil bo'lgan savoblarni mislicha avvalo Rasuli Muhtaram sallallohu alayhi va sallam hazratlarining ruh poklariga, ashobi kirom, barcha avliyoulloh, xosatan ustozimiz Alloma Shayx hazratlarini rahmatinga olgan Qur'oni Karimni nuri bilan tilovatni savobidan qabrlarni munavvar aylagin, qabrlarni jannatni bog'chalariga aylantirgin. U zotni yo'qlab qilgan duolarimizni o'zing qabul aylagin. Darajotlarini baland qilgin. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga qo'shni, o'zingni jamolingga musharraf bo'ladigan firdavs jannatlarini ato aylagin. Va Ishon bo'g'anam rahmatulloh akamizdan o'tgan padarog'izvor buzurg'vorlarini va hammamizdan o'tgan ustozlarimiz, ota-onalarimiz, ajdodlarimiz, ulug'larimizni, marhum va marhumalarimizni rahmatingga olgin. Hammalarini qabrlarini jannatni bog'chalariga aylantirgin. Parvardigor, sendan yalinib so'raymiz. O'zing va'da qilgan ulug' ajrlarni shayx hazratlariga ato qilgin. Parvardigor, bizni zurriyotlarimizdan ham shu kabi zotlarni chiqargin. Bu majlisimizni o'zing rozi bo'ladigan majlislardan bo'lishni nasib aylab, davomchilari bo'lgan mana ukalari ko'rganimizda mana ustozimiz ham aytdilar, men Muhammad Amin akamni ko'rsam hazratni ko'rgandek bo'laman dedilar. Bu kishini umrlari uzoq bo'lsin, sog' salomat bo'lib farzandi arjumandlari mana Ismoiljon, qizlari, nabiralari, shu oiladan yana o'zlariga o'xshagan allomalar chiqsin. Ayamizni, hoji onamizni o'zing himoyatingda saqlab, umrlari uzoq bo'lib endi farzandlariga bosh bo'lib, bu xonadon hamisha hammamizga ustozni xonadoni bo'lib barakotli bo'lishini nasib aylagin. Bu joydan tez-tez kelib shu kitoblarni, hazratni hali juda meroslari ko'p bilamiz, tezda chiqib xalqimiz, musulmonlar manfaat olishligini o'zing nasib aylagin. Parvardigor, sandan yalinib so'raymiz, bir mo'tabar muborak joyda o'tiribmiz, duolarni qabul qiladigan zotsan o'zing. Butun dunyoga tinchlikni bergin. O'sha islomga fitna qilayotgan mufattillarga o'zing kifoya qilgin.
butun tezlikda o'zing shunga qodirsan, butun islom olamiga tinchlik xotirjamlikni ato aylagin. O'zbekistonimizni jannat makon bo'lishini nasib aylagin. Hazratda shu duolaringda jannat makon qilgan yurtimizni derdilar. Parvardigora yurtimizni o'zing himoyingda saqlagin. Yurtimizni, ulamolarimizni, mana imom domlalarimizni, bu yerda xizmat qilayotgan mana ahli ilmlar, ukalarimizni ilmlariga parvardigora ilmlarni ziyoda qilib ulamoyi omilin, qurroyi komilinlarni qatoriga hammalarini qo'shgin. Mana davomchilari Hasan Husan qorilar bu yerda hammalaringlarni dillaringizda nima yaxshi niyatingiz bo'lsa Alloh taolo musharraf aylasin. Va biz Allohdan so'raymiz, o'zingdan so'raymizki parvardigora bizni zurriyotlarimizdan ham shu zotga o'xshagan zotlarni chiqargin. Esimizdan chiqarmasdan mana imom domlalarimiz hammalarimiz birgalikda mana muftiy hazrat aytdilar ana kuni. Hazrat dedim, men bugun hazratni, shayx hazratlarni tush ko'rdim desam, men ham bugun tush ko'rdim deyaptilar. Birga ko'ribmiz. Demak, u kishini eslab mana diniy idora ham hamma ustoz deb bilamiz. Alloh taolo bu xonadonni mana shu joyini esdan chiqarmasdan ahli ilmlarning markazi bo'lib, bu yerga ko'p shu manfaatli kitoblar chiqishini nasib aylagin. Bu xizmat qilayotgan mana bu ukalarimiz, bu joyda xizmat qilayotgan hammalarini so'raganlaridan, o'ylaganlaridan, umidlaridan afzallarini o'zing ato qilgin. Hammamizni hozir Nurim aytdingiz, muhabbatli qilgin, xolis bo'lishimizni nasib qilgin. Bu 3 kunlik dunyoda har xil behuda narsalardan uzoq bo'lib, ilmga, bir-birimizga muhabbatli bo'lib, dunyoyi oxiratda birga bo'lishimizni nasib aylagin. Yurtimizni, yurtboshimizni, elimizni o'zing hibz himoyatingda saqlagin. Va sallallohu taolo xayru xalqihi Muhammad va ala olihi va sahbihi ajmain. Alhamdulillah. Rahmat qoraga. Alloh ijobat aylasin. Azizlar, hammalaringiz uchun bugungi majlisga tashrif buyurganingiz, hissa qo'shganingiz uchun tashakkur. Alloh taolo yana karrot marrot ko'rishni o'zi nasib aylasin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.